Joningni ko'rdim jonimdan. Yuraging nurdan yaralgan. Nima qilganingiz bu? Tushunmadim. Hozir siz meni orqamga urdingizmi shunda? Nima? Nima? Ey qiz, Nima? kasalmasmisiz? Hozir o'zi asabiylashib turibman. Bu qilgan qilig'ingiz nimasi? Shunaqa tanishni yangi yo'li chiqdimi endi? Uyalmaysizmi, amaki? Ahvolingizga qarang. Amaki? Kim amaki? Siz amaki. Nega menga tuhmat qilyapsiz? Tuhmat qilganim yo'q. Hozir men borib sizni ustingizdan yozaman. Tushundingizmi? Voy, baqirmang. Baqiraman. Tuhmatga ham статья bor. Bor. Mana, ey, Barbi, bu Nima? yoqqa kelgin. Nima? Nima deysiz? Mana buni ko'ryapsanmi? Ko'ryapman. Ha, yur, kamera ochtiramiz. Tuhmat Yuring. qilayotganingni ko'rasan. Статья bor tuhmatga ham. To'xtang, oldin men sizni ustingizdan yozaman, keyin kamerani borib ko'ramiz. Birinchi kamerani ko'raylikda, keyin Ko'rmayman. Orqamda siz tuhmat qilma. turibdingiz. Odamlar qarayapti, Qarasa baqirma menga. qaraversin. Meni ishim nima? Voy.